Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar informatsion dasturi studiyada Mohinur To'rabayeva. Bugun butun dunyo nigohida bo'lgan Samarqand sammiti jarayonlarini bir guruh jurnalistlar faol yoritib bormoqda. Bu haqda batafsil ushbu lavhamizda. Это будет 22-й саммит ШОС. Узбекистан завершает свое председательство в ШОС. Бутун дунё нигоҳи айни дамда Самарқандда ўтаётган саммитга қаратилган. Нуфузли тадбирни ёритиш учун 20-дан ортиқ давлатдан жами 600-дан зиёд оммавий ахборот воситалари вакиллари аккредитатсиядан ўтказилган. Самарқанднинг Қоқ марказида ташкил этилган матбуот маркази эса қалам ахли билан ҳар қачонгидан гавжум. Matbuot markazidagi qaynoq muhitni asalari uyasiga qiyoslash mumkin. Jurnalist bo'lmagan har qanday insonga ushbu jarayonga moslashish qiyinligini aytib o'tish kerak. Ushbu nuqtadan dunyoning turli mamlakatlariga yetkazilayotgan axborotlar turfa tillarda bo'lsa ham, Samarqand ruhi barchada birdek iliq taassurot uyg'otayotganini guvoh bo'lyapmiz. Очень важно было показать ту самобытность, которая здесь есть, и еще и то, что здесь гармонично сочетается подготовка такого серьезного мероприятия и та основная жизнь местного города, которая привычна и местным жителям, и гостям. То есть мы вчера были на площади Регистан и снимали великолепные архитектурные достопримечательности, и при этом было видно, что при том, что есть security, есть безопасность к форуму, к саммиту, там были туристы, люди ходили точно так же, покупали сувениры и радовались той красоте, которая здесь есть. Sputnik nashrining ingliz tilidagi muxbiri 2 kun davomida 10 dan ziyod materiallarni aynan shu matbuot markazidan turib uzatishga ulgurganini aytib o'tdi. Bu yerda yaratilgan sharoit hamda faoliyatda zarur texnik imkoniyatlarga xorijliklar ijobiy baho berishayotganini alohida ta'kidlash kerak. Texnikiy imkoniyatlar na vyshem uravni. Samaye glavnoye dlya nas nuzhno bylo uznat' skorost' interneta. Скорость интернета тоже это практически как в Москве, в Европе. Все очень хорошо работает, четко. Hozirgi shiddatli axborot davrida tomoshabinni diqqatini tortib turish mushkul vazifa. Kun tartibi tig'iz bo'lgan Shanghay hamkorlik tashkiloti sammiti kabi nufuzli tadbirlarni o'ziga xos yondashuv asosida tezkor yoritish zamon talabiga aylangan. Biz kanalimiz tarafsiz bir kanaldir. Bizning Al Arabiy telekanalimiz nodavlat tashkilot hisoblanadi. Shuning uchun ham olgan hamma materiallarimizni iloji boricha tezroq efirga uzatishga harakat qilamiz. Shu sababdan ham telekanalimiz nomidan O'zbekistonga tashrif buyurdik. Allohga shukrki, kerakli barcha sharoitlar yaratilgan. Internet ham juda yaxshi tezlikda, 5G tarmog'ida ishlayapti. Hammasi ko'ngildagidek. Kecha 3 marotaba jonli efirni amalga oshirdik. Muammoga duch kelmadik. Sifat ham yaxshi chiqdi. Kalitasi çok iyiydi. Full HD gibiydi yani. Sammit hali yakuniga yetgani yo'q va kun tartibidan hali qator muhim masalalar o'rin olgan. Ammo shunday bo'lsa-da, Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligining dastlabki o'tkazgan monitoringiga ko'ra, shu paytga qadar Shanghay hamkorlik tashkilotining Samarqand sammitiga doir 1600 dan ziyod materiallar xorijiy ommaviy axborot vositalari tomonidan yoritilgani aytilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida xalq deputatlari tuman kengashining navbatdagi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya ishiga tuman kengashi raisi To'rtko'l tuman hokimi raislik qildi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qori kengashi deputatlari, xalq deputatlari, tuman kengashi deputatlari, sektor rahbarlari, hokim o'rinbosarlari, tumandagi tegishli tashkilotlar rahbarlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari qatnashdilar. Xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashining 52 sessiyasi kun tartibida. To'rtko'l tumani hokimi, birinchi sektor rahbari Rustam Shamratovning, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2022 yilning 26 avgust kuni Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrifi davomida Qoraqalpog'iston Respublikasining ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha belgilangan prezident farmonlari, qarorlari va dasturlarining ijrosi hamda yil yakuniga qadar amalga oshirilishi belgilangan vazifalar yuzasidan hisoboti. To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i 3-chi sektor rahbarining O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yilning 26 avgust kuni Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrifi davomida Qoraqalpog'iston Respublikasining ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha belgilangan prezident farmonlari, qarorlari va dasturlarining ijrosi hamda yil yakuniga qadar amalga oshirilishi belgilangan vazifalar yuzasidan hisoboti hamda 127 km uzunlikdagi 500 kilovatli Xorazm viloyatining Sarimoy, Buxoro viloyatining Jonkildi qishloqlariga yuqori kuchlanishli elektr uzatish tarmog'ini qurish investitsion loyihasini amalga oshirishni qo'llab-quvvatlash to'g'risida O'zbek energiya kompaniyasi vakilining taqdimoti tinglandi.
Referendum bu O'zbekiston Respublikasining qonunlarini va boshqa qarorlarni qabul qilish maqsadlarida jamiyat va davlat hayotining eng muhim masalalari yuzasidan fuqarolarning umumxalq ovoz berishidir. Ana shunday umumxalq ovoz berish jarayonlari xalqimizning hech bir qatlamini befarq qoldirmasligi lozim. Chunki erkin va demokratik davlatda yashayotgan har bir fuqaro referendumda ishtirok etishi o'zining konstitutsiyaviy huquqidir. Joriy yilda davlatimiz va xalqimiz hayotida konstitutsiyaviy islohotlarni umumxalq referendum orqali amalga oshirilishi bilan bog'liq katta siyosiy voqea bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Mazkur siyosiy tadbirni yuksak saviyada o'tkazish, fuqarolarning faolligi va fuqarolik burchini chuqur anglashi hamda siyosiy yetukligini namoyon etishiga bog'liqdir. Referendum jarayonlarida har bir fuqaroning shaxsan o'zi ishtirok etishi orqali o'z siyosiy irodasini namoyon qilishini targ'ib qilish, ularning huquqiy bilimlarini yuksaltirish adliya organlarining oldida turgan muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Shunga ko'ra, konstitutsiyaning yagona manbai va muallifi xalqdir shiorosida aholining referendum qonunchiligiga oid huquqiy savodxonligini oshirish yo'lida muhim vazifalar belgilab olingan. Shu boisdan To'rtko'l tumanida referendum o'tkazuvchi uchastkalardagi komissiya raislari va o'rinbosarlari hamda kotiblar uchun o'quv amaliy mashg'uloti o'tkazildi. Ayni vaqtda hududiy targ'ibot guruhlari tuzilib, manzillar, davlat organlari, mahallalar, tashkilotlar kesimida targ'ibot ishlari boshlab yuborilgan. Maqsad esa fuqarolarning siyosiy va huquqiy bilimlarini oshirish barobarida referendumni qonuniy o'tkazishga hissa qo'shishdir. Munira Quralbayeva, Inomjon Masharipov, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan maxsus. To'rtko'l tumanida Zakovat intellektual o'yinining ilk saralash bosqichi o'tkazildi. Unda tumandagi barcha umumta'lim maktablarining jamoalari faol ishtirok etib, o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida Xalq ta'lim vazirligi, Yoshlar ishlar agentligi hamkorligida maktab o'quvchilari o'rtasida kitobxonlikning kengaytirish maqsadida 4 sektor hududida joylashgan maktab o'quvchilaridan saralangan 460 nafar yoshlar ishtirokida Zakovat intellektual o'yinlari tashkil qilinib, ko'tarinki kayfiyatda o'tkazildi. O'yin boshlanmasdan oldin o'quvchilarga qoidalar batafsil tushuntirilib, hakamlar hay'ati a'zolari tanishtirildi. Ne bugun To'rtko'l rayoni? Rayonda yoshlarimiz arasında yani mektep o'quvchilari arasında kitap qalda yenjaydiruvchi 4 sektor qurumidagi 66 mektep arasından 460 tane o'quvchimiz qatnashmoqda. Mine jarışda ko'tarinki ruhda bo'lib o'tmoqda. Bu tikarni bu jarışning vazifasi yoshlarimiz arasındagi kitobxonlikni oshiruv, ularning bo'sh vaqtini mazmunli foydalanib hamda bu jarışda jinsiy erkinlik o'quvchilarimizni respublika ko'lamida olib chiqib, yuqori natijalarga qo'l qo'ygan bo'lib sanaladi. Bugungi jarışda qatnashayotgan har bir yoshlarimiz va o'quvchilarimiz omad tilaymiz. Hamda baholi sertifikatlarni sinab, ko'tarinki ruhda respublika көлемінде жаңа тапсырды құқығы кіздеттеген үміттеміз. Жарысы қарсыласып қаламыз. Motivatsiyaga boy tarzda bo'lib o'tgan intellektual o'yinda g'olib maktab jamoasi O'zbekiston Respublikasi bosqichida bo'lib o'tadigan o'yinga yo'llanmani qo'lga kiritishadi. Mamlakatimizda xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mavzuni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani yoshlik mahalla fuqarolar yig'ini misolida davom qildiramiz. Jamiyatimizda ayollar manfaatlarini himoya qilinishi, shuningdek ularga g'amxo'rlik ko'rsatilishini ta'minlash uchun ayollar daftari yuritilmoqda. Mazkur daftar ishsiz va yordamga muhtoj barcha xotin-qizlarning ehtiyojlarini ta'minlashga xizmat qiladi hamda ularning turmush tarziga bevosita ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Prezidentimizning tashabbusi bilan amalda joriy etilgan ayollar daftari tizimi boshqa hech bir mamlakatda uchramaydigan mexanizm bo'lib, bu orqali yurtimiz xotin-qizlarini qiynab kelayotgan muammolar hal etilishiga erishilmoqda. Natijada jamiyatimizda muhim o'rin tutuvchi ayollarning turmush farovonligi oshirilib, hayotdan rozi bo'lib yashashlariga zamin yaratilmoqda. Men Amanyarova Rana Tayirovna, To'rtko'l tuman yoshlik mahallasi fuqarolar yig'inida xotin-qizlar faoli bo'lib, 6-may sanasidan boshlab o'z ish faoliyatimni boshladim. O'z ish faoliyatimni aholi bilan tanishish hamda xatlov jarayonlarini o'tkazish eng ehtiyojmand xotin-qizlar aniqlash bilan boshladim. Kredit toifasi bo'yichasida 8 ta ayolimiz ro'yxatga olingan bo'lib, shulardan 7 tasining krediti ta'minlandi, olib berildi va o'z bandligini ta'minlab ish faoliyatini olib boshladilar. Boquvchisi yo'q oilalarimizdan 3-chi toifamiz bo'yichasiga 9 ta xotin-qizlarimiz kiritilgan bo'lib, shulardan 9 tasiga bir martalik moddiy yordamlari berildi. 4-chi toifa bo'yichasida nogironligi bor ayollar bo'yicha aniqlangani
18 ayollarımız anaklangan bo'lib, shularga 1 million 200 ming so'mlik moddiy yordam pullari berildi. Uy joy ta'miri bo'yicha 5-chi toifasida esa 2 ta ayollarimiz kiritilgan bo'lib, shulardan bittasining uy joy kvartira pullari to'lab berildi. 6-chi toifa bo'yicha xotin-qizlarimizning qarmog'ida nogiron farzandi mavjudligi aniqlangan 3 ta ayolimiz bo'lib, shulardan 3-tasiga ham moddiy yordam berildi. Hozirda biz o'z ish faoliyatimizni oqil ayollar harakati, maslahat kengashi ayollarimiz bilan, ko'cha boshchi ayollarimiz bilan targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Shu bo'yicha targ'ibot ishlarini ayollarimizni erta turmush qurishni oldini olish, ajrimlarni oldini olish bo'yichasiga, jinoyatchilik, huquqbuzarlikni oldini olish bo'yicha o'z targ'ibot ishlarimizni olib bormoqdamiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Yoshlik mahalla fuqarolar yig'inida jami 3412 nafar aholi bo'lib, shundan 1708 nafarini xotin-qizlar tashkil etadi. Shulardan eng ehtiyojmand og'ir sharoitdagi ayollardan 70 nafari. Ayollar daftariga kiritilgan ishsiz xotin-qizlardan 10 nafari Dinurjobs kasb hunar o'quv markaziga o'qishga yo'naltirildi. Bir nafar ayolga subsidiya asosida tikuv mashinasi berilib, o'z-o'zini band etilishi ta'minlandi. Bir nafar ayolga elektropechka, 23 nafariga homila yordamida oziq-ovqat mahsulotlari topshirildi. Shuningdek, ayollar daftarida turuvchi Sultonposha Rajapovaga moddiy yordam ko'rsatilib, operatsiya puli to'la qoplanib berildi. Hozirgi kunda Sultonposha opaning ahvoli ancha yaxshi. Mana ikki oyog'im ishlamay qoladi. Mahalla tomonidan, hokimiyat tomonidan katta yordam berdilar. Oyog'im operatsiya qilindi. Xudoga shukr, endi hozir yaxshiman. Ming marta rahmat. Ayollar daftarında kiritilgan men. Bana maddi yordam, bir martalik maddi yordam berdiler. Katta rahmet. Dardarman alıp oturupman. Yeter yetmez darlarım alıp oturupman. Xudoga şükür. Hazır ayağım yaxşı. Evvelen bana prezidentimize katta rahmet. Bize de insanlara gamxor qilgani için hakimiyetimize katta rahmet. Aytaman. Mahallamıza, yaşlık mahallasından kumumuza yardım bergen katta rahmet etaman. Köp insanlar bana katta yardım verdiler. Mingdan ming rahmet etaman. Xotin-qizlar uchun yaratib berilgan sharoitlardan unumli foydalanayotgan ayollar mamlakatimizda bu borada olib borilayotgan siyosatning mazmun mohiyatini chuqur anglab, turmush sharoitlari yaxshilanishiga erishmoqdalar. Barchamizga ma'lumki, tilsiz yovdan ehtiyotkorlik bilan foydalanilmasa, oqibatda ko'ngilsizliklar, ba'zan falokatlar, ko'plab moddiy yo'qotishlar kelib chiqishi mumkin. To'rtko'l tumani ovul fuqarolar yig'ini Suxoniyob aholi punkti raqamsiz uyda yuz bergan yong'in To'rtko'l tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan bartaraf etildi. Holat haqida tuman favqulodda vaziyat bo'limiga xabar kelib tushgandan so'ng, yong'in qutqaruv guruhi soat 16:30 da voqea joyiga yetib borib, yong'in soat 16:36 da qurshab olingan va soat 17:26 da bartaraf etilgan. Ya'ni 101 raqamiga qo'ng'iroq kelib tushdi yong'in haqida. Biz qisqa muddat ichida yetib keldik. Kelganimizda haqiqatan ham yong'in bor ekan. Bu yong'inni kelib chiqish sababi qismlarni qisqa tutashuvda ekan. Hodisa oqibatida turar joyning bostirmasi va uy jihozlari yonib zararlangan. Yong'in oqibatida fuqarolarning tan jarohati olishi va halok bo'lish holatlari yo'q. Yong'in nazorat qilib bo'lmaydigan yonish jarayoni bo'lib, agar har bir inson belgilangan tartib qoidalarga qat'iy amal qilib, ehtiyot choralarini ko'radigan bo'lsa, joylarda yuz berishi mumkin bo'lgan yong'inlarni oldini olib, nafaqat yaqinlarini, balki o'z hayotini ham saqlab qolgan bo'ladi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.